Assalomu alaykum aziz muxlis. Putin prezidentlik paytida sud qilinmaydi. G'arb davlatlari Ukrainaga qarshi bosqinda aybdorlarni jinoiy javobgarlikka tortish uchun ularning ro'yxatini tuzmoqchi bo'lgan Gaaga tribunali Vladimir Putin Rossiya prezidenti bo'lib qolar ekan, uni sirtdan sud qilmaydi. Ushbu jarayondan xabardor ikki yevropalik rasmiy nashrga ma'lum qilishicha, xuddi shu qoida Rossiya bosh vaziri Mixail Mishustin va tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrovga ham taalluqli bo'ladi. Bu yuqori martabali amaldorlarni jinoiy javobgarlikka tortish faqat ayblanuvchilar sud zalida jismonan hozir bo'lgan taqdirdagina yo'l qo'yiladi. Bu Rossiyaning Ukrainaga bostirib kirishi jinoyat sifatida tan olinmasligi va G'arb bilan hamkorlikka keskin qarshi ekanini hisobga olsak, bu dargumon, deb yozadi nashr. Shu bilan birga bir qatorda sirtdan sud jarayoni Putin prezidentlik lavozimini tark etgandan keyingina o'tkazilishi mumkin. Shartlar Yevropa Kengashi doirasida joylashgan inson huquqlari bo'yicha maxsus tribunal tashkil etish uchun huquqiy asos bo'ladigan kelishuv loyihasida bayon etilgan. Tashkilot Yevropa Ittifoqining bir qismi emas, lekin blok jarayonda faol ishtirok etmoqda. Yevroittifoq vakilining ta'kidlashicha, sirtdan sud jarayonida cheklovlar mamlakatdagi o'rtasidagi murosa ko'riladi. Kiyev kelishuvni imzolagach, matn tashkilotchi quruvchilar 46 davlat vakillari jamlangan Yevropa Kengashi parlament assambleyasida